Ingliz tilida hol ahvol so'raganda doim oddiy qilib How are you? Deyishdan zerikdingizmi? Unday bo'lsa bu video aynan siz uchun. Assalomu alaykum aziz do'stlar, yangi videoga xush kelibsizlar. Bugungi videoda biz sizlar bilan ingliz tilida hol ahvol so'rashning 8 xil yo'lini o'rganib olamiz. Agar siz tayyor bo'lsangiz, qani unda let's go. Birinchi o'rganadigan yo'limiz bu How are you doing? How are you doing? How are you doing? Bu iborani siz nafaqat kimnidir yo'lda ko'rib qolsangiz hol ahvol so'rashga emas, balki siz bu iborani yana biron kim biror ish bilan mashg'ul bo'lganda yoniga borib How are you doing? Ya'ni qanday qilyapsiz? Hammasi yaxshi bo'lyaptimi degan ma'noda ham ishlatsangiz bo'ladi. Keyingi yo'limiz esa how you been? How you been? How have you been? Bu iborani siz biror insonni uzoq vaqt ko'rmagan bo'lsangiz va yo'lda to'satdan ko'rib qolasiz deylik, siz undan so'raysiz. Siz qanday bo'ldingiz shuncha vaqt davomida? Yaxshi edingizmi degan ma'noda keladi. Agar siz ochiqroq, ya'ni kengroq ma'noda so'rashaman desangiz, oddiygina qilib How's everything? How is everything? How's everything? Deysiz. Bu bilan siz hammasi qanday bo'lyapti degan ma'noda so'ragan bo'lasiz. Keyingi o'rganadigan iboramiz esa juda ham ko'p ishlatiladigan iboralardan biri bo'lib How's it going? How is it going? How's it going? Ya'ni oddiygina qanday bo'lyapti degan ma'noda keladi. Agar siz o'sha so'rashayotgan insoningizni umumiy hayoti haqida, ya'ni hayotida nimalar bo'layotgani haqida bilmoqchi bo'lsangiz, How are things going? How are things going? How are things going? Deysiz. Yoki bo'lmasam, What's going on? What's going on? What is going on? What's going on? Deysiz. Ya'ni nimalar bo'lyapti? Hayotingda nimalar bo'lyapti degan ma'noda ishlatiladi. Agar siz o'sha insonni hayotida nima yangiliklar bo'layotganini bilmoqchi bo'lsangiz, oddiygina qilib What's new? What is new? What's new deysiz. Yoki bo'lmasam, aynan o'sha insonning o'zi bilan bo'layotgan yangiliklarni bilmoqchi bo'lsangiz, What's new with you? What is new with you? What's new with you? Deysiz, ya'ni nima yangiliklar siz bilan? Sizni o'zingizda bo'layotgan yangiliklarni so'raysiz. Oxirgi o'rganadigan iboramiz esa juda ham keng tarqalgan iboralardan biri bo'lib, What's up? What is up? What's up? Ya'ni nima gap, nima bo'lyapti degan ma'noda keladi. Va siz qachonki WhatsApp desangiz, bu siz ham salom, ham hol ahvol so'ragan bo'lasiz. Ko'pincha ko'pchilik insonlar oddiygina qilib WhatsApp deb ketishadi yoki bo'lmasa qisqagina qilib sup desa ham bo'laveradi. Mana aziz do'stlar, bugungi video qisqacha shulardan iborat edi. O'ylamanki, bu video qisqa bo'lishiga qaramasdan sizga biror bir foyda keltiradi. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalga esa albatta obuna bo'ling. Fikr va mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi videolarda uchrashguncha, salomat bo'ling.